xo'jayini bor, xo'jayin akalar. Ya Bismillah. Onasi? Xo'sh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tanish, bu yangi kotibam, Dildora. Ha, Dildora. Bu mani turmush o'rtog'im, Dilnavoz. Ha. Voy, tanishganimdan xursandman. Men ham xursandman. Men shu do'konimda ko'lib kelay, hozir kelaman. Menga qara. Dildora miding? Bu er meniki. Bu mashina ham meniki. Oldim esta ham meniki. Bir marta ham oldinga o'tirmaysan, tushundingmi? Sochingni bitta tolasi ham mashinaga tushmasin. Agar nintay bo'q, mashinaga bitta tola soching tushsa, bittalab yulaman. Dokumentlarni olishda yerga qarab olgin. Pastga qara dedim men senga. Pastga qara. Hey, menga qarab eshit. Men olayapsan. Agar erim u joyga borib obet qilamiz desalar, ovqatlandim degan. Uyingda obet qilib kelgin, tushundingmi? Tushundingmi? Xo'p. Shunda bo'lsin. Ana, kolapka oldim. Xo'sh, ketdikmi? Ha, ketdik. Kola ichasizmi? Yo'q, chanqaganim yo'q, rahmat. Xo'sh, ketdikmi? Qayerga ketdik? Yo'q, men ketmayman, haligi boshlig'im telefon qilib qoldi. Ishxonaga borishim kerak, ishimga. Tushunmadim. Boshlig'ingiz manman-ku.